Hammaga salom, do'stlar. Bugun sizlar bilan men Player. Bugungi videomizda survival qilamiz. Albatta, men bitta o'zim emasman. Yonimda esa Assalomu alaykum, do'stlar, va men James Minecraft. Bugun sizlar bilan biz survival qilamiz va kuchayib keyin kuchayib 30 minut vaqt beriladi. 30 minut vaqt ichida biza hamma narsa to'plab, keyin oxirida PvP qilamiz. Qani bo'lmasam vaqt ketdi. Xo'p, biza birinchi o'rinda daraxt chopamiz. Xo'p, do'stlar, James ketdi. Biza bu survivalda halol survival qilmaymiz, cheaterlik ishlatamiz. Eshitmasin u. Xo'p. Xo'p, cheat ishlatamiz. Qaranglar, xo'p, cheat ishlatamiz. Xo'p, biza Uy quramizmi? PvPmga uy nima kerak? Bundoq qilamiz. Ya mod m o d deb Agar sizlarga bu videomiz qilsak. yoqsa, like va obuna bosib qo'ying. Ha, like va подписка bosib qo'yinglar. James gapiga qo'shiladi yo'llar. Hop, Endi biza har kun, Xudo xohlasa, video video olishga chiqarishga harakat qilamiz. Qilamiz. Men bitta o'zim emasman, James yonimda bo'ladi. Va har kun Shunaqami? modlar, albatta, har kun mod har xil, misol uchun, har xil modlarni sinab ko'ramiz. Xo'p. Mana men kreativ oldim. Xo'p, endi nima qilamiz? Olmos emas, bilib qoladi kreativda. O'shaning uchun birinchi boshida temir olamiz. Xo'p, temir, yerga qilich, qo'lni olmayman. Xo'p, nima olay yana? Bo'ldi, yetadi. James, men konga ketyaptim. Mana Men kon topib turaman. Sal bilinib qolibdi. Bundoq qilib sekin sekin kovlaymiz. Yana men kon topdim. Men ham topdim. Ey, James, men Уже kon temir. topdim. Уже temir. Уже? O, men bu yerda rosa ko'p temir topdim. Shunaqa aldab turmasak o'xshamaydi. Asalxonani kiyamiz. Mana. Keyin kuchaydi. Nima topdingiz? Hop. Mana uramiz. Ana. Alo, player. Ha, Nima topdingiz? Temir. Keyin Bo'ldi. Hozir olmos menda ham topaman. уже temir va endi hozir кирка basa olsam. Enderman, Enderman, Enderman o'l. Va o'ldimi? Ha, o'ldi. Hech narsa tushmadi. Mana men temir tosh kovlashni boshladim. Toshi u kuchayish. Jamesda kuchayish. Biz undan battar kuchayishimiz kerak. Yo bo'lmasam yutqizib qo'yishim mumkin PvPmda. Xo'p. Bilib qo'ymasin. Bundoq qilamiz. Sal pastga tushib. Fakkel kerakmi? Va tushib o'tirmang, creeper bor bu yoqda tushsang. Player, уже siz full kiyimlar qildingizmi? Shunaqaga o'xshyapti. Cheat bit ishlatish yo'q lekin. Ha, cheat ishlatish yo'q. Cheat ishlatmasdan qanaqa o'ynash mumkin, a? Eshitmadimikan? Buni ham olamiz. Kovlaymiz, kovlaymiz. Mana bu Bu yerda. yaxshi. Endi bunisini, ay, jonim ketdi. Endi olamiz. Tepaga chiqamizda ko'mirni Bitta suv olib boramiz. Player, vaqt qisqartiraylik. Ne? Endida ko'p bo'lib ketadi. Meni oldimga tushgan. Taxminan bir zombini bo'lajasi yoqtirib bo'lamiz. Men olmos topdim. Men olmos topdim уже. Yaxshi. Menda kuchayish. Menga ham bormi olmos? Yo'q. Atiga ko'p olmos topdim. Men rosa ko'p olmos topdim. Va men bu o'yinda o'lib qolmasligim kerak. Yonimga creeperlar kelyapti. Creeperlar, o'sha creeperlarni hozir yo'q qilib qo'yaman. Va men nima topganimni endi o'zinglar bila olasizlar. Creeperlarni yo'q qilib qo'ydim endi. Creeperlar emas. Bitta creeper emas, hammasini. Mana endi topdim bularni. Endi qo'rqmasdan o'ynasak bo'ladi. Xo'p, qani James qayerda ekan? James oldiga fiu qilib boraylik. James. James, o topdim Jamesni. Baqa boramiz. Menda fakkel bor, qo'yaymi? Yaxshi. Menda fakkel bor. Qo'yavering. Oba. Qani nima bor ekan? Sipirib ketishibdi-yu. Do'stlar, kommentariyaga yana qanaqa video chiqarishimizni yozib qoldiringlar. Albatta. Xo'p. Tak, bu yerda nimalar bor ekan? Hech narsa. Agar bu videoni orqasidan hatto bir 20 ta obunachi kelsa, biz sizlarga bir kutilmagan video chiqaramiz. Gapiga qo'shilmasdan iloji yo'q. Qani bu yerda nima bor ekan? Hop, bunday qilamiz. Ham tegan. Sekin. Nima qo'ysan? Xo'sh. Padarga. Yoningda olmos bor ekan, qara. Qara. Mana. Olmos bor ekan, maniki. Olmos bor ekan, Olmos. Olmos. Oz qoldimi? Maniki endi bu. Olmos. Nima shunchalik kirkedi yo'qmi? Oz bor. Faqat aniq qilmovdim, nima edi? Aylantirmovdim-da temirli kirkaga. Xo'sh. Bunday olmosga olayinchi, nechta ekan? Endi bu sizni haq, sani haqqing bu. Ha, fakir qo'y. Ya, yana chiqdi. Yanami? Men kovlab turaman. O, rahmat. O, 5 ta. Olmos uchun rahmat. O, 5 ta olmos, 5 tami nechta? Yana, o, nechta? Namuncha omadlisan, Rahmat. Olmos uchun. Namuncha omadlisan. Minecraft senga rahmat. Mana bitta qolib ketdi. Ha. Voy. Ko'rmay qolman. Uzrasizlar, do'stlar. Men olmosdan paypoq yasadim. Mana, do'stlar, agar sizlar mana senga temir, temir. Ketib qoldi. Do'stlar, agar sizlar xohlasanglar, mana temir. Hop, gapingni bo'ldim. Hayya. Do'stlar, agar sizlar xohlasanglar, biz 0dan kuchayib hardcore'da xudo xohlasa yoki yana bilmadim, balki survival. Ko'mir shanaqasi boshlandi. Balki survival. Xo'p, endi navbat chetga. Balki survival yoki da bir Ender Dragon'ni yo'q qilamiz. 0dan kuchayib Ender Dragon'ni adashib ketdim. Uyiga jo'nataveramizda, uyga vazifa qo'liga berib yuboramiz. Do'stlar, agar sizlar xohlasanglar va uning uchun bizga bir 50 ta like kerak. 50 ta, mana shu video 50 ta like yig'sa, bu videoni ikkinchi qismini chiqaramiz. Ikkinchi qismini emas, boshqacha anaqa chiqaramiz. Sizlarga kutilmagan g'oya va video. Hop. Vaqt qancha qoldi? 3 minut. 3 minutmi уже? Vaqt kam qolibdi. Kuchayish kerak. 15 minut qo'ydim, уже 3 minut qoldi. Qisqartirdim-ku 2ga. Keyin undan keyin hozir 12 minut уже ketdi. 2 minut qoldi. 2 minutmi? Namuncha tez o'tyapti va. Mana shuncha temir topib oldim. Endi buni kovlab endi men narsalarni yasash. Temir aslahalar kerakmi? Yo'q, bor o'zimda. Pulmi, pulmi? Rahmat, shunchalikmi? Shunchalik bergan. To'lami, kammi? Jonim bitta ham ketmagan. Yo'q, qani nechta jon ketdi aytasan? Olmos qilichim уже qattiq. Qani jon nechta ketdi? Bitta ketdi. Bittami? Bittami? Vaqt qancha qoldi? Xo'sh, 4 minut qolibdi. Hop, men unda ani yo'q. Yo'q, 4 minut emas, boya o'zi necha minut dedim? 3 minutmi? 1 minut qolibdi. Yo'q, 1 minut emas, 30 sekund. 30 sekund. Voy dod. O'zi hali kuchayish kerak. Men almas shapka topishim kerak. O, almas shapka topdim. Juda tez bo'ldi almas shapka topish. He. Xo'sh, Bu men cheat ishlatayotganim bo'lmabdi. Xo'sh, mana endi bundoq qilib, bundoq qilib, He. buni nonni boqqa qo'ysam, steykni boqqa qo'ysam, Ha, mana. Kerak emas ekan. Bundoq qilamiz. Xo'p. Buni boqqa qo'yib, buni boqqa qo'yib. Keyingi video survival qilamizmi endi, Jemiz? Farqi yo'q, lekin agarda Bu obunachilar so'rashsa, survival qilamiz. Bu video 20 ta like yig'sa, 5 ta komment yozishsa, xo'p, biz survival qilamiz. Va bu o'chib qoldi. Xo'sh, pechkaga endi nima tiqamiz? Buni tiqamiz. Va men survivalda cheat ishlataman yana. Va buni olib turib, buni solamiz. Xo'p, так. Xo'p, ketdi. Player, Hov, sizda hov. anu yo'qmi, nima edi? Nima? Almas? Almaz bor. Ha, olmozda muammo yo'q. Muammo yo'q emas-ku. Nechta kerak? Bitta dona bera olasizmi? Bitta. Bitta. Mana menda ikkita bor ekan. Xo'sh, rahmat. Bo'ldi, yetadi. Yettita bo'lsa, endi buni baqa qo'yib, Hozir biz men hech bo'lmasa yasab olay. Jemizga zo'r narsa ko'rsatamiz hozir. Shuni baqa qo'yaman. Bundoq qilamiz. Crafting table ishlayapti menimcha. Mana bu sizga. Menga kerak Nima? emas. Вообще. Nima? Bitta. Xo'sh, buni baqa qo'yib. Mana bu что-то graviy g'alati emasmi? Qani? Mana bu yerda turishi? Mana bumi? Ha, g'alati emasmi? To'xtang. Qani, buni tepasida nima bor? Bumi? Graviy turishi g'alati. Olmos! Olmos! Voy. Ishonuvchan shu Jems ham, ey. Bir orqasidan bundoq tashib qo'ysam olib ketaveradi. Buni olamiz va bo'ldi, vaqt tugadi. Olmos qolib ketibdi. Endi vaqt tugadi, endi urushamiz. Hozir emas. Ya. Uh, de. Rosa omadlisan ekan, ey Jems. Bo'ldi, endi urushamiz. Hozir men tepaga chiqib olay. Bo'ldi, urushamiz, player. Hozir, Alo, alo, player. hozir. Men boya Tayyormisiz o'zi? Men boya oltin olmay yasagandim, oltin topib. Bir sekundga ham bormagandi Player, oltin topish. tayyormisiz? Ha, ye. Tayyorman. Tayyor o'zi siz bo'lishingiz kerak-ku, to'g'rimi? Kim boshqa bo'ladi tayyor? Xo'sh, urushamizmi, bo'ldimi? Tepaga chiqamizmi? Men chiqib bo'ldim. Ketdik. Xo'sh, mana Men allaqachon chiqib bo'ldim. Bismillah deb. Va buni Xo'sh, bundoq suvlarni qilamiz. Bundoq qilib, buni Jemsga beramiz. Suvlar. Va ba'dan eson-omon chiqib olsak va yaxshi. Men ham yorug'lik ko'rdim va chiqdim, xudo xolasa. Men senga oltin olmaysa qo'ydim. Men senga, mana. Hop. Sizni nimagadir oltinlaringiz, Bu yoqda, bu yoqda, bu yoqda. ko'payib ketmoqdimi? Yo'q, omadli bo'lish kerak buni topish uchun. Buni topish uchun juda katta Bir, omad kerak. 2, 3. Go! Go bo'lsa go. Mana. Xo'p. Mana. Mana, mana. Mana. Mana, mana. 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 Sal qotyapti. Qotyapti telefon. Mana, mana. Mana, mana, mana. Ah, jonim. Mana, mana, mana. To'xta, to'xta, to'xta. Ye. Voy. Mana, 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 mana burchakka taqib olishmas. O, men yutdim. Zo'r omori keyingi safar. Mayli do'stlar, bu video Xo'p. Bu video yoqqan bo'lsa, sizlarga ham rahmat tomosha qilganingiz uchun. Va do'stlar, bu video Xo'p. Sizlar bilan xayrlashamiz. Sizlar bilan player bilan Jems bo'ldi. Jems bechora o'lib ketdi. Har doimgidek player legenda. Video tugadi.